Abdulla Qahhor. Tomoshabog'. Hikoya. O'tmishdan. Ey bus-butun, ayolati vayron, o'lon vatan. Har go'shasi zamonada zindon, o'lon vatan. Ramuzot. Qadoqchi Hamroqulning tobi qochdi. Kim biladi? Kecha kechqurungi xudoyi osh yoqmadimi, yo ertalab choynak qadoqlatib ketgan kishining nosida bir gap bor ekanmi? Ammo kecha ertalab lanchligi bor edi shekilli. Bo'lmasa hech jahonda choydan ham makkajo'xori hidi keladimi? Uning a'zoyi badani qaqshab, kamoncha tutgani madori kelmadi. Yana bitta qadoq bilan bitadigan likopcha chala qoldi. Hamroqul naridan beri dov dastgohini yig'ishtirib jo'nadi. Uning isitmasi kuchli, boshi og'rir edi. Tashlagan qadami xohlagan yeriga tushmasdi. U nimani o'ylasa, u o'yning oxiri xayolga aylanar edi. Issiq-issiq choy ichib, o'ranib yotgan ko'rpasi havoga ko'tarilib ketadi. Dam soldirgani mahalla imomini chaqirtirsa, eshikdan lapanglab tobut kirib keladi. Hamroqul qo'rqdi. Tezroq uyiga yetib olgani jadalladi. Ko'chaning narigi yuzidan uni kimdir chaqirdi. Hamroqul chaqirgan kishiga qarayman deb gandiraklab ketdi. Chaqirgan kishi tomoshabog' Romanskaning qorovuli usta Kulol edi. Uning asl oti Stakolov. Hamroqul aytishga tili kelishmay usta Kulol qo'yib olgan. Yuzini keksalikdan ko'ra ko'proq ko'rguliklar g'ijimlab tashlagan bu chol bilan u o'tgan yil bahorda Guldonni qadoqlab berganda tanishgan edi. Bu Guldon uning o'lib ketgan o'g'lidan yodgor qolgan ekan. O'g'li Lena degan joydagi oltin konida ishlab, bir vajdan ko'p kishilar qatorida otilgan ekan. Uning sababini Hamroqul o'sha vaqtda ham, undan keyin ham bilolmadi. Chunki usta Kulol bu to'g'risida gapirsa, gapdan ko'ra ko'proq so'kinar, titrar edi. O'g'li o'lgandan keyin chol kampiri bilan bu yerga kelgan ekan. Usta Kulol Hamroqulning ahvolini ko'rib, darrov boqqa olib kirdi va qayrag'och ostidagi cho'yan oyoqli zangor to'shakka o'tkazib suv keltirdi. Hamroqul suvni ichib biroz o'ziga kelganday bo'ldi. Ammo qayrag'ochdagi chumchuqlarning chig'irlashi negadir ko'nglini ozdirdi. U quloqlariga barmoqlarini tiqib, ko'zlarini yumdi. Bir oz nafasini rostlagandan so'ng, xuddi ko'nglini bezovta qiladigan biror narsani ko'rishdan qo'rqqanday ko'zini sekin ochdi. Ko'zini ochdi-yu, qarasa, usta Kulol xuddi o'g'lining o'limi to'g'risida gapirayotganday so'kinar, titrar edi. Yoshgina xotinchalish bir zobit rezinkaday sapchib cholning ko'kragiga tepdi. Chol yiqildi. O'shanday tepki hali es-hushini o'nglab ololmagan Hamroqulning ham ko'kragiga tushdi. U eshakdan ag'darildi, ammo darrov turdi. Bo'yniga musht tushdi, munkib ketdi. Churr! Mirshab. Qayerdandir usta Kulolning kampiri paydo bo'lib, zobitning oyog'iga yiqildi. Ikki mirshab usta Kulol bilan Hamroqulni bog'dan olib chiqdi va butxonaning narigi tomonidagi mirshabxonaga tomon olib ketdi. Kampir dodlagancha ergashib bordi. Olomon to'plandi. Yig'lama, dedi usta Kulol mirshabxonaning eshigi oldida kampiriga qarab. Men bir turmadan ikkinchi turmaga o'tayotibman. Nega yig'laysan? Mirshabxona eshigi ochilib, ikki oshnani yutdi. Butxona qo'ng'irog'i kechki ibodatga chaqirib, og'ir va uzun darangladi. Bu tovush hali kun botmasdan mudrab yotgan shahar ustida to'lqinlanib uzoqlarga ketdi. To'plangan xaloyiq nima gap bo'lganini bir haftadan keyin Turkiston o'lkasi gazetasini o'qib bildi. O'tgan 23-sentyabrda mazkur shaharda Rossiyada xastaga Romanovskiy bog'ida ham shu qabila beadablik sodir bo'lgan. Chunonchi sartiyalardan biri o'zlariga sohiblik qilib turgan Rossiya to'ralarining istirohatgohlariga kirgan, ya'ni nihoyatda beadablik qilgan.